Ha, ota. Allah siz bilan. Ha? Ya qayerga deyapsiz? Uygami? Yo'q, yo'q. Yana necha bo'ladi? O'zgarish qalay bo'ldi? Alloh. Ismingiz nima? Rizqiboy. Alloh rizqingizni ham berib qo'ygan, ismingizga ma'no qilib. Ota, Xudo ko'rgatgan bizga hamma narsani Xudo xolis zo'r. Men kasalman demang. Yo'q, kasal emasman. Bu dunyoda hech kim kasal emas, o'ziga o'zi kasallik tortib oladi xolos. Men sog'man, zo'rman deb yursiz, Ko'rdinglarmi? Xudo xolasa bir chop qo'laymiz. Ona qalaysiz? Keling hoji ona. Ona, bu ko'z bilan ko'rishmayapti. Biz baqa odamlarni chaqirmaymiz. Odamlarni o'zi keladi. Hajiga umraga qanday xudo chaqirsa shuni oldiga shunaqa yugurib keldi. Mana popda yotib qoldi meni jiyanim. Kechasi bilan zikr qilib chiqdim. Alloh rozi bo'lsin. Tumanda kelyapmiz, 7:30 yetib kelish kerak. Xudo o'zi yetkazib keldi. Biz bizlarni bizni videolarimizga targ'ibot qilyapti. Biz targ'ibot qilmaymiz. Shuna shifo topganlarni qo'yamiz, bor fakt. Bu qalbdan his qilinglar buni. Xudo xolasa men o'sha nuroniyda ishlayman, Nurafshonda. Ha. Bor gapni adolat bilan shunday yetkazaman odamlar. Ko'rsin. Bitta yuribsiz, sizni ko'rib turibsiz hamma. Bitta bosing oyoqda mana onaxon qalay mana. Yo, oldin siz to'g'ri oling, keyin kampirni. Yo, bo'pti, yuring, oldin yurib ko'r. Bunaqa bolalar tug'ib bergan bu. Bo'ldi, tug'ib bergan va bo'ldi, yuring. Rabbim. Bir ol. Ne kadar kudretlisan Xudo. Ne kadar seversen beni. Bo'ldi, aqa ketib qolmang, ko'z tegib qoladi. Yuring mashina. Ko'zim bor, nazarim bor. Nazarim. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Sizdan rozi bo'lsin. Onamga nima bo'lgan onamga? Oyog'im og'riydi. Qaysi oyog'ida? Mana shu ikkita Qani Hasan Abdulloh, bismillahirrohmanirrohim. Beni qoldi. Ben qo'llarimda jon yo'q edi. Mana. Alloh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hozir bormi orada? Ancha yengilman. Yengillashdingizmi? Xudoga shukr, Allohga shukr. Shukr. Allah. Biz zayıfmış, Allah kuchli. Allah. Endi qalaysiz ona? Rahmat, yaxshiman. Allohga shukr. Yaxshi. Qanchalik sog' bo'lsa umringiz. Avakim bilan qo'sha qaring. Ballar nevaralarga bosh bo'ling. Xudo xolasa Alloh biz bilan hammamiz